Assalomu alaykum. Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumani Yangibog' mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan kontur raqam 164-sonli yer maydonidamiz. Yerning umumiy maydoni 10 gektarni tashkil etadi. Bir kontur bir mahsulot tamoyili asosida kungaboqar o'simligi ekilgan. Jami 10 ta dehqon xo'jaligiga bo'lib berilgan 1 gektardan. Yerning uzunligi zovurdan narigi zovurga qadar, eniga bu daraxtdan narigi zovurgacha tashkil etadi. Loyihani unumli amalga oshirish maqsadida Norif Anvar ishlab chiqarish kooperatsiyasi bilan shartnoma tuzilgan.